umrning yana bir tongi muborak. Qilaylik pokiza yangi bir tilak. Yana bir kun hadya etibdi Xudo, yangi yilning yangi tongi muborak. Urushdan tinmasin doimo yurak. Qadrligim menga faqat siz kerak. Didorni chorasin yetkazdi Xudo, yangi yilning yangi tongi muborak. Ko'ngilda bir olam yig'ildi istak. Har biriga albat yetamiz demak. Axir bizga imkon bermoqda Xudo, yangi yilning yangi tongi muborak. Ko'nglingiz mendayin shod bo'lsa kerak. Hech narsa kerakmas mehrdan bo'lak. Xabar olmoq nasib etibdi Xudo, yangi yilning yangi tongi muborak.